Voy, assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Shu biz ham jiyanlar bilan aylanib ko'chaga chiqdik, bir olib keldim-da. Zo'r ish qilibsizlar, как раз mana zerikib o'tirdik biz ham. Qani kelinglar. Voy, bu bolalar shirinligini qarang, muncha asal bo'lmasa. Nimadir yeysizlarmi? Yo'q, ovora bo'lmang, bolalarni qorni to'q ovqatlantirib keldim. Yo'q, mayli, qorin to'q bo'lsa ham. Yo'q, shirinlik ham yeyishmaydi. Rahmat. Yo, men boshqa narsa beraman. Shirinlik boshqa, men beradigan narsa boshqa. Hozir. Endi shirinlikni unaqa yemasa ham fruktis marmeladlarni shunaqa yeydida. Mana siz ham bitta yeb ko'ring. Yeb ko'ring, mana Marmelad yeb ko'ring. Zo'rda. Mayli. Qalay? Zo'r ekanda, ha? Hada, hada. Qo'lim shira bo'ldi, qo'lim qayerda yuvsam bo'ladi? Aha, xo'p. Yo'lakda oxirida. Ey. Turxanmay. Sir yenga indamagan sari achofatlar. Opa, bizni urishyapti. Ey, o'chir, o'chir o'zingni, o'chir. Ay, kelavering, kelavering, uchim dedim. Shirin bola, shakar bola, shirin bola, shakar bola, toy bola, toy, chog' bo'lib chopib yurgan to'y bola.